Mana lillah. Qaranglar. Qo'y, xotinga отчет topshiryapti. Hech bola yo'q, hech bola yo'q. Telegramga kiring, Telegramga. Telegram, hozir. Ha? Telegram kiringlar, ko'rasizlar. Hech bola yo'q. Instagramga kiryapti. Nima deyapti? Telegramga kirib tashlayman. Mana, video tashlashim kerak. Bunaqa video tashlab bo'lmaydi. Qarasa o'xshamadi. Uyga borib bemalol tushuntiradi. Ya, Kechmaganda, kecha pichoq qilmadi. Bu uylanmagandan keyin hali Chopaman narxi hammaydi. Ana ko'ryapsizlar, a? Ana uylanmasdan Hammangni chopaman. Uylanmasdan oldin birga yurgan paytlar.